Qornilari och, issiqni kunida rosa chanqashgan. Bularni nima majbur qildi bu yerda turishga, azizlar? Nima majbur qildi? Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Mana ziyoratchilarimizni Saudiyadagi Jidda aeroportidan kutib olyapmiz. Chaqqa yuraveramiz, yuraveramiz, hoji akalar. Hoji ona, yaxshi kirib keldilaringizmi? Iloyim. Kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar zo'r, a'lo darajada. Allohga shukr. Shunaqa Qiynalmadilaringizmi? Yo'q. Xizmatlarimizda kamchilik bo'lsa ayting. Yo'q. Samolyotlarda mazza qilib uchib keldik. Tashakkurnomalar yozib beraman dedim. Imkoniyat bo'lmadi. Amin, Yaxshi amin, yetib iloyim. keldik. Xursand, hamma xursand. Yaxshi? Sog' bo'ling. Yaxshi. Salomat bo'ling. Xudo xohlasa bag'iga endi xizmatlarni yana davom ettiramiz chiroyli Iloyim, holatda. iloyim, Nima iloyim. kamchiliklar, nima xizmatlar bo'lsa bemalol Xudo aytaverasiz. xohlasa kamchilik bo'lmaydi shekilli bu. Ha, inshaalloh, travelda. inshaalloh. Hamma xursand. Hamma xursand, hech kim xafa emas. Tushunmagan narsalaringiz bo'lsa bemalol so'raverasizlar. Xudo xohlasa Nima xizmat Alloh bo'lsa. nasib qilsin. Iloyim. Yana Salomat bo'linglar. uchrashaylik, Makka, Madina. Kayfiyatlar yaxshimi, amaki? Rahmat, salomat bo'ling. Mana ziyoratchilarimiz avtobuslarga o'tiryaptilar. Madina Munavvaraga inshaalloh hozir yo'l olamiz. Assalomu alaykum, aziz ziyoratchilarimiz. Jidda shahriga xush kelibsizlar. Mana endi Jidda shahridan suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni shaharlari Madina Munavvaraga qarab yo'lga chiqyapmiz. Safar duosini qilamiz. Bismillahi tavakkaltu alallohi va la havla va la quvvata illa billah. Subhanallazi sakhkhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun. Alloh subhanahu va taolo mana bu boshlayotgan Madina bo'ylab qilmoqchi bo'lgan ziyoratlarimizni, ibodatlarimizni bizga oson qilsin. Madina Munavvaraga eson omonlikda yetib borishligini va Habibimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni masjidlarini ziyorat qilib, u yerlarda ibodatlarni, ro'zalarimizni, iftorliklarni, saharliklarni qilishni Alloh taolo nasib qilsin. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Mana bugundan boshlab inshaalloh 14 kun davomida sizlarga men ellikboshilik qilaman. Ismim Ahmadjon. Marg'ilon shahridanman. Ziyoratga, ibodatga doir bo'lgan har turli savollar bo'lsa, inshaalloh menga murojaat qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha hal qilamiz. Sog' bo'linglar, eson omon yetib olinglar. Madina bir 5 soat atrofidagi masofada joylashgan, uzoqlikdagi. Dam olib, endi charchab kelgansizlar, dam olib ketiladi. Yaqin qolganda inshaalloh salovatlar aytib kirib boramiz. Do'stlar, Jidda shahridan Madina Munavvaraga ziyoratchilarimiz bilan yo'lga chiqqanmiz. Yo'lda to'xtadik biroz. Masjidga namoz o'qib, tahoratlarni yangilab inshaalloh mana yana davom etamiz. Avtobuslarimiz ham injig'idan deydi-yu. Azizlar, mana ziyoratchilarimiz ham alhamdulillah Madina Munavvaraga yetib kelib oldilar. Sumkalarni tushirib, mehmonxonaga hozir joylashib, inshaalloh salomga kiramiz birinchi bo'lib. Kelaveringlar, joylashib turaveramiz. A? Hozir xona raqamlarini beramiz, shu yerda o'tirib tursak. Yo'qolib qolinadigan bo'lsa, shu atrofda ko'rsatilsa olib kelib qo'yiladi. Mana shu mehmonxona hozir bittadan berib chiqaman. Madinada, ha. Madinadaliklar shu birga yuraversin. Shu yerda. Mehmonxonada yursin. Qori akam nima qilyaptilar, hozir so'raymiz. Ularni bo'lmaydi nimaga? Qori aka, nima qilyapsiz? Shu Wi-Fi'larni- Wi-Fi ulab beryapmiz mehmonxona Wi-Fi'larni. Mashalloh. Qori akam xizmatlardan tashqari xizmatlarni ham qilaveradilar. Alloh ilmlarini ziyoda qilsin, haqlariga duo qilib qo'yinglar. Har bitta shunaqa ziyoratchilarimizni telefonlarini olib, Wi-Fi'larini ulab beryaptilar. Xizmatlariga gap so'z yo'q. Hoji akam ziyoratchilarimizni, mashalloh, salom yopib ketyaptilar. Payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nomlariga. Mana hammalari xursandchiliklarini aytishyapti. Mashalloh. O'zbekistondan hamma kelsin iloyim. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Voy mashalloh. Ular albatta xizmatlar zo'r bo'lganidan xursandchiliklarini bildiryaptilar. Alloh rozi bo'lsin. Shu holat sog'inganlar bormi, azizlar? Voy mashalloh. Bismillah, alhamdulillah, va salatu va salamu ala rasulillah, amma ba'd. Avvalambor hammalaring Madina Munavvaraga, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning masjidlari, Masjid Nabaviyga xush kelibsizlar. Avvali kerak bo'ladigan narsani bir bizga eng muhim bo'lgan borib kelish Masjid Nabaviyga tushuntirib qo'yamiz mehmonxonasi bilan orasini. Mana bu 326, 327 eshiklar. Bizga eng yaqin mehmonxonamizga, Abroj Toybaga eng yaqini 326, 327. Masjidi Nabaviyda tashqi eshiklari 69 ta. Bu 3-qatorda bo'lgani uchun 3 deb boshlanadi, 369 deydi. 301 dan boshlanadi. Qiblani ro'parasidan keyin 2 3 bo'lib kelib, aylanib oxirida 326, 27, u yoqqa qarab 28, 29 qilib oxiriga ketadi. Aylanib kelib 369 da 301 bilan to'qnashadi. Bunday aylanish. 300 degani 3-chisi degani. Xonaqoni eshiklari 41 ta, tahoratxonani eshiklari 2 qatorda, o'shaning uchun 200 deydi. 300 deyotgani 3-qator bo'lgani uchun bu tashqi eshiklarda 300 deydi. O'zi 300 bas. Ha, 69 ta. 326 bilan 27. Endi geografiya jihatdan tushuntiradigan bo'lsak, Qiblamiz janub tomonda. Biz orqamizda, mana shu yoqqa qarab namoz o'qiymiz. Imomimiz mana bu tomonda turadi. Biz hozir turgan joyimiz bu shimol. G'arbiy shimoliy tomonda turibmiz. Burchakda. To'rt burchak masjidi mana burchakda, mana eshitib turibmiz. Biz mehmonxonamiz shimoliy g'arbiy tomonda, qibla janub tomonda, O'zbekiston bu sharq tomonda, kunchiqar tomonda. Kirsak, xohlagan joyimizga kelganimizda shuni bilib olsak, topib kelaveramiz bemalol vaqtda. Masalan, mana bu joyga borsak, 350, 352 bo'lgan bo'lsa, endi orqaga qarab ketib 26 ga qarab bu burchakka kelaveramiz. Keyin mana bu kirganimizdan keyin mana burchakdagi xonaqo ayollar uchun maxsus. Ayollarimizga yana ham qulayki, kirib va ayollar xonaqosiga kirishadi. 5 vaqt namozga inshaalloh mana shu tarovehga ham shu yerga qatnalaveradi. Og'izni ochib turib Masjid Nabaviyda kirib iftorlikni qilib, yana xufton namoziga chiqilaveradi. Tarovehga chiqilaveradi. Yaqin 2 qadam. Bu masjid, endi masjidga kirishlikni o'ziga yarasha odoblari bor. Ha, quyoshda turib qolmayapsizlarmi? Masjid Nabaviyda o'zini odoblari bor. Birinchi odoblardan tahoratli holatda o'ng oyoq bilan kiramiz. Har doim hamma masjidga, bitta masjid Nabaviy xos emas. O'ng oyoq bilan duosini aytib, Bismillahi Allohumma iftahli abvaba rahmatik. Ey Allohim, bizlarga rahmat eshiklarini ochgin. O'zbekcha shu. Rahmat eshiklaringni ochgin bizlarga deb o'ng oyoq bilan kiriladi doim. Biladiganlar arabchasini, bilmaydiganlar o'zbekchasini aytib kiraveramiz. Ha, o'zbekchasini aytsa ham bo'laveradi inshaalloh. Xo'p, kirganimizdan keyin imkon qadar tahiyatul masjid, masjid haqqi namozi o'qishlikka harakat qilaveramiz. Agar makruh vaqti bo'lmasa, quyosh tikka kelgan paytda, quyosh chiqayotganda, bomdoddan quyosh botayotganda makruh vaqt va asrdan keyin shom orasidagi vaqt makruh vaqt va bomdod namozidan keyin to quyosh chiqqungacha ham makruh vaqt. 5 ta shunaqa makruh vaqt bor, nafl namozlar o'qib bo'lmaydigan. O'shandan tashqari vaqtda 10 da kiramizmi, 9 da kiramizmi yo 2 da kiramizmi yoki kech payt. 11-12larda kiramizmi? Tahiyatul masjid bilan boshlasak, masjid haqqini inshaalloh 2 rakat masjid haqqi namoz deymiz, bilmasak nafl namoz deb qo'yaveramiz. Nafl. Qaysi surani zam qilsak bo'laveradi. Keyin 14 kun davomida yana bizga zarur bo'lgan masalalardan 14 kun davomida biz namozlarni o'zimiz o'qiganimizda 4 rakatli namozlarni 2 rakat qasr qilib o'qiymiz. 2 rakatli bomdod shundagacha qolaveradi, shom 3 rakat o'shundagacha qolaveradi. Imomga iqtido qilsak, imom qanaqa o'qisa shundaq o'qiveramiz. Keyin undan keyin farz namozlardan keyin janoza namozi bor. Ha, as-solatu alal amvat deydi. Janoza namozini imomga iqtido qilamizda Allohu akbar deganda Allohu akbar deb tursak, inshaalloh bizga kifoya qiladi. Janoza namoziga va'da qilingan savobni qo'lga kiritamiz. U nima edi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni, ha, kim janoza namozi o'qisa bir qirot mukofot beriladi deganlarida qirot so'rashganida misli jabal Uhud deganlar. Uhud tog'ini kattaligicha, og'irligicha bo'lgan hasanani qo'lga kiritadi. Mashalloh. Har janoza namozida. Batta bo'lsin, Madinada bo'lsin, Makkada bo'lsin, O'zbekistonda bo'lsin, janoza namoziga ishtirok etdimi, shuncha nimani savobni qo'lga kiritadi. Xo'p, bu kirib chiqishni tushunib oldik, 326, 327. Haligi adres hech qachon yo'qolmasin, ketgungacha turib tursin. Mabodo yo'qolib qoladigan bo'lsa. Xo'p, yana bir tushunmagan shunga doir bir savollaring bo'lsa aytinglar. Ha. Mana musofir emaslarga o'xshab. Mana 10 kunda kelamiz. Ha, men musofirga xudo qilsalar ham musofircha o'qilaveradi. Ha, sunnatlar o'qilaveradi. Sunnatlarni o'qiymiz. Mabodo shashilib turgan holatlar bo'lsa, sunnatni o'qimasa mayli. Lekin asosan sunnat o'qiladi. O'zi sunnatlarni, nafllarni o'qiymiz deb kelganmiz. Mana shu joylarga o'zi ibodat qilamiz deb kelganmiz. Ha. Keyin ravza masalalarini o'zim aytaman. Ravzaga kirish masalalarini va ziyorat masalasi yo ertaga yo indinga bo'ladi. Uni aytaman. O'zini. Endi sekin kiraveramiz, tahoratxonalarni men tushuntirib yuboraman. Bormi sog'inganlar? Mashalloh. Tez orada Alloh taolo hammalarimizni chaqirsin, ha. Ziyoratchilarimizni salomga olib kirdik. Ravzaga kirilganda ham yana bir qator ravza u tomondan kiriladi. 364, 365-yillar. Do'stlar, bu qizimiz bir narsani yo'qotib qo'yib, yo bir dard ustida yig'lamayapti. Rasulimizga bo'lgan muhabbatlarini bildirib yig'layaptilar. Alloh taolo hammalarimizni iloyim muhabbatlarimizni baland qilsin. Bularning qornilari och, rosa chanqashgan. Issiqni kunida. Nima uchun bu yerda o'tirishibdi, azizlar? Nima uchun? Albatta Rasululloh alayhissalomga muhabbatlari balandligidan o'tirishibdi. Iloyim Alloh taolo hammalarimizni muhabbatlarimizni sayyidimizga, janobimizga baland qilsin. Har banda o'z oyog'i bilan yurib kelib, o'zi salomlar aytishini Alloh nasib qilsin. Bulutli masjid. Bunday deyilishiga asosiy sabab hijratini 6 yo 7 sanalarida Madinada qo'rqonchilik bo'ladi. Qo'rqonchilik ya'ni u Demak, bu joyda ikki hayit namozi Najoshiyga nima solatul g'oyibni shu yerda o'qiganlar va istisqo namozi, yomg'ir so'rash namozi mana shu joyda o'qiganlar. Endi mana bu hech qancha uzoqlikda joylashmagan mana bu Abu Bakr Siddiq nomi bilan ataluvchi masjid. Bu Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu xalifalik davrlarida hayit namozlarini mana shu joyga chiqib o'qiganlar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Masjiddan hech qancha uzoqlikda emas. Narigi Ali roziyallohu anhu uylar. Onajon, yoqimli ishtaha. Rahmat. Berganiga shukur, mana uyimizni ham haqiqatdan hamma yo'q bisyor, hamma yo'q yaxshi. Mazza qilib ibodatlarni, amallarni bajaryapmiz. Mashalloh. Yuksak Travelga rahmat. Sizlarga xizmat qilyapsizlar. Kamchilik yo'qmi? Yo'q. Endi 400gacha bo'lgan ekan, qanaqa kamchilik bo'ladi yana. Shukur, alhamdulillah. Mashalloh. Zo'r, yaxshi. Rahmat sizlarga. Xursandmisizlar? Juda xursand. Iloyim, iloyim. Onalarimiz birinchi bo'lib ibodatni qo'yyaptilar. Albatta, bu tamoman kerakli narsa. Bor ekan, onalarimizni qarang, qanaqa xursand bo'lyaptilar. Bunchalik xabarim bo'lmaganmiz. Insonlar bundan Sardor akam, rahmat sizlarga. yaxshi bo'lib ketaveradi. Inshaalloh, inshaalloh. Mahalliylarimiz birdan uchgacha ekan. Bizlar birdan uchgacha ekan. Hisobimiz aytgan hisobda 8. Ziyoratchilarimiz uchun saharliklarimiz ham tayyor. Shunaqa chiroyli tashkillanyaptiki, mazza qilib iftorliklar, mazza qilib saharliklar qilishsa, inshaalloh chiroyli bir ibodatlarga ham quvvat bo'lib qoladi. Hoji onalarimiz, hoji akalarimiz, hojilar ham shunaqa chiroyli duolar qilishyapti. Ba'zi bir insonlarga guvoh bo'lamizki, biz ovqat uchun emas, mehmonxona uchun emas deyishadi. Mashalloh, shijoatlar shunaqa baland insonlar. Lekin aslida bularda ham yaxshi taom bo'lmasa, yaxshi shunaqangi tanovul qilishmasa, bu ibodatlari ham mustahkam bo'lmay qoladi-yu. Shuning uchun biz shunaqa chiroyli sharoitlar qilyapmiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu faqat video uchun qilib olmayapmiz bu dasturxonlarni. Har doim kelsalaringiz, xudo xohlasa, shunday tashkillanadi. Mana повар larimiz ham, Alloh rozi bo'lsin. Mashalloh. Buxoro dadamiz, ellikboshimiz juda chiroyli xizmatlar qilib beradilar. Qora aka, xizmatlaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Hamma ziyoratchilar xursand. Duo qilishyapti. Salomat bo'ling, iloyim. Jazakalloh xayr. Hozir mana chiqishsa, xudo xohlasa, tayyor hamma yoq. Bismillah. Duo qilamiz. Ziyoratga chiqyapmiz Madina bo'ylab. Bismillahi tavakkaltu alallohi va la havla va la quvvata illa billah. Subhanallazi sakhkhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun. Alloh subhanahu va taolo mana bu Madina bo'ylab qilayotgan ziyoratlarimizni oson va yengil qilsin va beriyo bizlardan qabul qilsin. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Aziz ziyoratchilarimiz, mana bu hozir boshlayotgan ziyoratimiz Uhud tog'i va Uhud jangida shahid qilingan 70 nafar sahobiyni qabrlarini ziyorat qilish bilan boshlaymiz va yo'l yo'lakay Qiblatay masjidi, Handoq masjidi Sab'a deyiladi, yettita masjid, ularni yo'l yo'lakay avtobusda ziyorat qilib, asr namozini inshaalloh Qubo masjidida o'qiymiz. Ziyoratchilarimiz bilan Uhud tog'iga kelyapmiz. Hammalari kayfiyatlari juda a'lo. Xursandlar, xizmatlarimizdan rozi hoji akalarimiz, hoji onalarimiz hammalari. Bugun Madina bo'ylab inshaalloh ziyoratga chiqqanmiz. Eniga 3 kilometr, balandligi 1000 metr. Ozgina oshiqroq, a? Mana shu tog' Uhud tog'i. Mana shu Uhud tog'ini yon bag'rida joylashgan Uhud jangida shahid qilingan 70 nafar sahobiyni muborak jasadlari dafn qilingan mana bu qabristonda oldida turibmiz. Mana bu to'rtburchak bu qabriston mana shu Uhuddagi qabriston hisoblanadi. Ziyorat qilish uchun kelgan asosiy maqsadimiz mana shu qabristonni ziyorat qilishlik. Uhud tog'ini ko'z oldimizga keltirdik, shunchalik kattaligini. Endi Uhud tog'ini fazli to'g'risida bir necha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan hadislar vorid bo'lgan. Shulardan biri: man tabi'a jinazatan. Falahu qiratun dedilar. Kim janozaga ergashsa, janoza namozini o'qisa, falahu qiratun, unga bir qirot mukofot bo'ladi dedilar. Sahobalar ham qirot degani qancha miqdorini bilish maqsadida so'rashganda, misli jabal Uhud dedilar. Uhud tog'ini kattaligicha, og'irligicha bo'lgan hasanani qo'lga kiritadi. Har bir O'zbekistonda bo'lsin, Madinada bo'lsin, Makkada bo'lsin, o'qiyotgan janoza namozimizga shuncha mukofotni qo'lga kiritib turibmiz. Buni biz hozir mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib qanchaligini his qilib turibmiz. Yana ham bo'lsa, mana shu janozaga bo'lgan e'tiborimizni kuchaytiradi. Xo'p, bu tog'ni fazli to'g'risida Rasulullohdan boshqa bir hadislari ham vorid bo'lgan. Uhudun jabalun yuhibbuna va nuhibbuhu deganlar. Uhud shunday tog'iki, biz uni yaxshi ko'ramiz va u bizni yaxshi ko'radi deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muhabbati sobit bo'lgan tog'. Garchi predmet jonsiz narsa bo'lishiga qaramasdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni muhabbatlariga sazovor bo'ldi. Biz har qancha harakat qilib ibodat qilayotgan bo'lsak-da, lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni muhabbatlariga sazovor bo'ldik deya olmaymiz. Ha? Hech kim hozir Rasulullohning muhabbatlariga sazovor bo'ldim deya olmaydi. U jonsiz bo'lishiga qaramasdan Rasulullohni muhabbatlari sobit bo'lgan, Rasulullohni muhabbatlari sobit bo'lganini o'z og'izlari bilan aytganlar mana shu tog'. Boshqa bir hadisda man anfaqa fi sabilillah, kim Allohning yo'lida infoq qilsa, misla jabal Uhudin zahaban, Uhud tog'ini kattaligi, og'irligicha bo'lgan tilloni, oltinni Allohning yo'lida kimlardir ko'rishi, eshitish uchun emas, maqtanishlik uchun yoki obro' qozonish uchun emas, Allohning yo'lida sarf qilsa-yu, qazoga, qadarga iymon bo'lmasa, undan hech qanaqa manfaat yo'q deyiladi. Tasavvur qilaylik, mana shuncha tog'dek bo'lgan tilloyimizni Alloh yo'lida sarf qilib yuboryapmiz. Maktablar qurdiryapmiz, madrasalar qurdiryapmiz, ko'priklar qurdirib, Allohning yo'lida sarf qilyapmiz-u, qadarga iymonimiz yo'q. Sal narsaga jazabaga tushib ketamiz. Ha, Alloh taoloning qadari ekan deb ko'nmaymiz. Uni alamini farzandlardan, kelinlardan, ayollardan shu nimalar olishga yoki qo'lda ishchilardan olishga nima qilamiz? Allohdan ekan, shu ekan harakat qildik, bo'lmadi demaymiz. Demak, o'sha bizda bo'lgan qadarga bo'lgan iymonimizdan ozgina bo'lsa ham bitta nima bor ekan, xalal bor ekan. Ya'ni kamchilik bor ekan. Ana shuni to'g'rilab olishimiz kerak. Bizdan talab qilinadigan narsa sababini qilamiz, qolganini Alloh taologa topshirib qo'yamiz natijasini. Yo bo'ladi, yo bo'lmaydi. Hamma bandalar harakat qilaveradi, oxirida natijada kim aytgani bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Alloh xohlamasa bu yerga kelmas edi. Ha, qancha mol dunyosi bizdan ko'plari bor. Alloh xohlamayapti, kelmayapti. Endigi manzilimiz xurmo bog'i bo'lyapti. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ramazon oyligi uchun xurmo bog'lari yopilgan. Bo'lmasa shu joylarda o'tirib ziyoratchilarimizni chiroyli mehmonlar qilib, oshlar qilib berardik. Juda katta chiroyli xurmo bog'i. Magazinlar, hamma narsalari bor mana bu yerda. Ziyoratchilarimiz ibodatdan so'ng ozgina tijorat ham qilishyapti. O'zbekcha gapiryapti aka. Hammasi 10 real. 10 real. Keling. Hammasi. Keling, keling. Mashalloh. 10 real, 10 real, 10 real. Hammasi. Давай, давай, O. 10 real. Va. Давай, давай, real, давай, dingini давай. O. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ana o'zbekcha gapirib yuboryapti aka. Ruscha ham bo'lib ketyapti. Azizlar, ziyoratchilarimiz bilan endigi manzilimiz Qubo masjidi bo'lyapti. Mana ziyoratchilarimizni Madina bo'ylab ziyoratga ham olib chiqib keldik. Hoji-onalar, kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi borib keldilaringmi? Salomat bo'ling. Ha, iloyim, sog' bo'ling. Xursand hammalari. Endi mehmonxonaga kiramiz. Ertaga inshaalloh Ravzaga. Har bandaga nasib qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz kuzatuvchilar, salomatmisizlar? Mana ko'rpadagi ziyoratchilarimiz bilan payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak ravzai sharaflariga kirish jarayonida turibmiz. Hozir xola aka mana chiroyli ma'ruzalar qilib, Xudo xohlasa, tushuntirishlar qilib beradilar. Nimaga kirib ketayotganimizni bizlar tushunib olamiz. Bismillah, alhamdulillah, vassalotu vassalamu ala rasulilloh, amma ba'd. Mana biz hozir, Alloh nasib qilsa, mana Ravzai sharifga kiramiz. Ravza degani bu bog' degani. Ravza bog' degani. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam muborak hadislarida "Ma bayna bayti va hujrati minbarun ravzatun min riyodil janna" deganlar. Minbarim bilan uyimni orasidagi joy, hudud jannat bog'laridan bir bog' deganlar. Ana shu joyga, ana shu hududga, ana shu masjidni qismiga biz hozir kiramiz. Mana shu hadislarini ulamolar shunday sharh qilishganki, mana shu joy, shu bog', jannat bog'laridan bir bog' deyilgan joy jannatga shundoqligicha ko'chiriladi va boshqa bir qarashda bu joydagi rahmat, sakinat, yog'ilib turgan rahmat sakinati jannatdagi kabi va yana boshqa bir sharhida bu yerda qilingan ibodat, toat, ibodatlar jannatga olib boradi deydi. Shuning uchun imkon qadar bu yerga kirganimizda oldinroq safda namozlarimizni ikki rakat, ikki rakatdan ko'proq o'qishlikka harakat qilaveramiz. Tasbeh, duo. Faqat u yerga kirganimizda telefon, boshqa narsalar bilan mashg'ul bo'lib qolmaylik, g'animat bilishimiz kerak. O'zi biz xohlasak, xohlamasak, tezda biz orqamizdan "Tur, tur, yur, yur" deb chiqarib yuboradi. O'shaning uchun imkon qadar, ha, salafani turib turaveradi. Hozir salafa gapirayotganda eshitib turamiz, salafa oyoq kiyimi uchun beryapti. Ho'p, imkon qadar duoyi istig'forni и namozimizni ko'paytirib, payg'ambar alayhissalomga salovatlarni aytib chiqiladi. U joy shunday joyki, mana yashil gumbazni yon biqin tomoni orasida nafl dedik, nafl. Alohida kirishda niyat degan narsa yo'q. Masjidni bir qismi deyapmiz. Masjidga qanday kirsak, xuddi shunday kiramiz. Faqat imom turadigan joyi, imom o'sha yerda turadi, imom o'sha yerda turadi, mehrobda turadi. Minbar nima bilan, minbar bilan hujrani orasidagi 22ga 15 bo'lgan hudud, eniga 22, bo'yiga 15 metr, ana shu joy ravza deyiladi. Ravzaga kirding, ravzaga kirdik, ravza deganda ana shu joyga kirishda nazarda tutiladi. Ayollar ertaga kirishadi inshaalloh, ertalab. Bizniki hozir nasib qilib qoldi, inshaalloh hozir kiramiz. Imkon qadar ko'proq orqalaringdan turinglar, hoji, tez, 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 tez deydi. U yerdan haligi birinchi, ikkinchi ustun, uchinchi ustunlar orasida o'qishlikka harakat qilamiz, oldingi qatordagi. Bu yoqda birinchi qatorda beshta ustun, ikkinchi qatorda beshta ustun, uchinchi qatorda beshta ustun bor. Ana shularni orasida imkon qadar hujraga yaqinroq joylarida o'qishlikka harakat qilaveramiz. Shu ravza degani shu ibodatimiz, masjidni bir qismi. Doim imom bizga besh vaqt namoz o'qib beradiku, mehrobda turadi imom. Очередь bilan hozir bular tugagandan keyin bu taraf boshlanadi. Tushunarli bo'ldi. Savollar bo'lsa, bemalol aytaveringlar. Niyatda nafl ikki rakat, ikki rakat o'qiveramiz. Qanaqa surani o'qisa ham, zam sura qilsa ham bo'laveradi. Shu. Ikki rakat turib salom berib, yana o'qiveramiz, duo qilamiz, istig'for aytamiz, salovat aytamiz, ularga ko'paytiramiz. Hoji akalar, bemalol savollaringiz bo'lsa beringlar. Xola akam xudo xohlasa javob beradilar. O'ylanayotgan narsa bo'lsa. Ha? Iloji boricha ko'proq vaqtda o'sha yerda o'tkazishga harakat qiling, imkon berganicha. Yonimizdagilarga aziyat bermaymiz. Namoz o'qiyotganmanni boshqa chaqarag'i bilan urib tortishib, u baqirish mutlaqo mumkin emas. Baqirish, so'kishku, u gapirishni nimasi kerak yo'q. Baqirish, ovozni ko'tarib bo'lmaydi. Rasululloh muborak jasadlari yotibdi. Ha, o'zi chiqishda keyin yana salom berishga imkoniyat beradi. Chiqishda mana shu joyda salom berib chiqib ketiladi. Ha, o'zi chiqishda salomlar beraverasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, Mana payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak ravzai shariflariga kirdik. Ibodatlarni qilyapmiz, salomlaringizni yetkazyapmiz. Alloh taolo duolarimizni qabul qilsin. Assalomu alaykum. Alhamdulillah, vassalotu vassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamdu sanolar, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovatlar bo'lsin. Mana ravzai sharifga kirib namoz o'qib chiqishlik, ibodat qilishlik baxtini bizga garchi munosib bo'lmasa ham, Alloh taolo karrot marrot nasib qilib turibdi. Buni shukrini umrimiz oxirigacha ibodatda o'tkazsa ham ado qilolmaymiz. Alloh taoloni fazli bo'lyapti. Mana ziyoratchilarimiz ham bu yerga kirgandagi ibodatlarni, hissiyotlarini so'zlari bilan aytisholmasdan, ko'z yoshlari bilan bir ta'riflagandek bo'lib turishibdi. Alloh subhanava taolo mana bu joylarga kelib, hammalarimizni bir necha bor ibodatlarni qilib, namozlarni o'qib, duo, istig'for, salovatlarni aytib kelishni Alloh taolo yaqinlarimiz bilan birga nasib qilsin. Sinfdoshlarimiz, do'stlarimiz bilan, ota onalarimiz bilan, kelmaganlar bilan, akalarimiz, ukalarimiz, hammalarimiz bilan kelib, Masjid Nabaviyda namoz o'qib, ravzalarga kirib namoz o'qib, Alloh qayta qayta kelishlikni Alloh taolo nasib qilsin. Va sallallohu taala ala xayri Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika. Allohu Alloh. Rahmat. Imomdan o'tib ketmas ekanmiz. Kim qilayotgan bo'lsa, ko'r ko'rona o'sha nimani qilavermas ekanmiz. Subhanalloh deb 3 marta, 5 marta aytib ketaveradi. Bir marta aytiladi, to'g'rimi, domla? Yonida alo yonimizdagilar boshqa millatlar, ular ham sizlarga o'xshagan. Birinchi kelishi bor ichida. Shu kim 2 marta, 3 marta nima qilsa, 3 marta, 5 marta anaqa qilib ketaveradi. Xo'p, endi tavofni boshladikmi? Hali aytganda hamdu sanolarni, tasbihlarni aytaveramiz. Imom nima deyotgan bo'lsa, ellikboshimiz nima deb, aynan shuni aytish shart emas. Aynan shuni aytishimiz shart emas. Eshitilmaydi ham. Mikrofon yo'q. Endi o'zi ixtiyoriy. Endi faqat bitta Ruknul Yamoniy bilan Hajar Asvadgacha bo'lgan joyda bu sunnat bo'lgan duo bor. Robbana atina, hammamiz bilamiz. Ana shuni aytamiz. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azabannar. Shuni necha marta aytsa, 1 marta, 3 marta, 5 marta, necha marta aytalsa, shuni aytib ketaveramiz. Hajar Asvad ro'parasiga boramiz, bu ham tugaydi. Bismillah, Allohu akbar bilan ikkinchi aylanish bo'ladi. Birinchi aylanish qanaqa bo'lgan bo'lsa, ikkinchisi ham shunaqa bo'ladi. 7 marta shunaqa qilganimizdan keyin oxirgisida qo'l ko'taramiz. O'zi boshida qo'l ko'tarib, nima, bismillah, Allohu akbar deyiladi. Shu bilan tugagandan keyin biz boshchiligimizda yo domla, yo man boshlaymiz bir xoliroq joyga. O'zi maqomi Ibrohim orqasida o'qisin deyiladi. Orqasida o'qishga imkoniyat yo'q. Xoliroq joyga qattiq imkoniyat berayotgan bo'lsa, o'sha yerda boramiz, 2 rakat tavof namozini o'qiymiz. Bunda birinchi rakatiga qul ya ayyuhal kafirun, ikkinchi rakatiga Ixlos surasi, qul huvallohu ahad. Bilmaganlar bilganini o'qiveradi. Bilganlar mana shuni o'qiydi. Ha, bilganlar shuni o'qiydi. 2 rakat tavof namozi o'qiganimizdan keyin navbatdagi amalimiz Zamzam suv ichishini amali. Bu batta chanqoq qoldirish maqsadida emas. Batta bu Zamzam suvini ichish bu umrani ichidagi bir amal. Xuddi boshimizda do'ppi kiyishligimiz namoz ichidagi mustahab amal bo'lgan kabi, umrani ichida Zamzam suvini ichishimiz mustahab amal. Ha? Yo, biz kechasi qilyapmiz, kechasi qilyapmiz. Kunduzi qilganimizda ichmaymiz. Azizlar, ziyoratchilarimizni, ayollarimizni payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak ravzai shariflariga olib kirib ketyapmiz. Azizlar, ziyoratchilarimiz bilan Makka Mukarramaga qarab yo'l olyapmiz. Madina Munavvarada mazza qilib ibodatlarni, ziyoratlarni qildik, alhamdulillah. Hoji onalarimiz hammalari kayfiyatlari a'lo darajada, duolar qilishyapti. Bismillahi tavakkaltu ala Allohi va la havla va la quwwata illa billah. Subhanallazi sakhkhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun. Alloh subhanahu va taolo Madina Munavvaraga qilgan ziyoratlarimizni, ibodatlarimizni beriyo o'zi qabul qilsin. Makka Mukarrama tomon. Umra tomon qo'yayotgan qadamlarimizni xayrli, barakotli qilsin. Umra amallarimizni bizlarga oson qilib, bizlardan qabul qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu Yarim soat atrofida miqotga boramiz. Miqotda bu Zulhulayfadagi masjid bo'lib, u yerda to'xtab hamma Madinadan borayotgan ziyoratchilar niyat qilishadi va ana shu joydan boshlab biz umra amallariga kirishgan hisoblanamiz. Ehromda hisoblanamiz. Bizga mumkin bo'lib turgan ba'zi amallar ana shu joydan boshlab mumkin bo'lmaydi. Kecha kechki payt domla bu haqida tushuncha berdilar. Hozir yana bir qator eslatib o'tamizki, erkaklarimizda ikkita ehrom kiyimidan boshqa kiyim qolmagan bo'lishi kerak. Oyoq kiyimlarimizda ham тапочка bo'lishligi kerak. Krossovka shu. Boshimizda do'ppi bo'lmasligi kerak. Va yana xushbo'yliklardan foydalanmasligimiz kerak. Va yana yuzimizdagi tuklarimiz bo'ladimi, burnimizda, betimizda, soqolimiz, sochimiz, bularni yulmasdan kesishimiz kerak bo'ladi. To sochimizni oldirgizgacha. Shularga bir ahamiyatli bo'lamiz. Borganimizdan keyin ham mehmonxonaga joylashganimizda ham bu xushbo'y narsalardan foydalanib qo'ymaymiz. Atir uponlardan masalan yoki shirin bir xushbo'y beradigan sovun, shampunlardan foydalanmaymiz. Tahoratxonalarga kirganimizda masalan tahoratlarni qancha yangilasak, yangilab ketaveramiz ehtiyojga qarab. Ehromga kirishligimiz uchun tahorat shart emas, lekin tahoratda bo'lganimiz afzal. Albatta ikki rakat namoz o'qib ehromga kiramiz, niyat qilamiz. Borganimizdan keyin ikki rakat namoz o'qib chiqqandan keyin birgalashib ehromni niyatini qilamiz. Men aytib turaman, orqamdan qaytarasiz. Xo'p, endi oralarimizda ayollarga doir masala, uzrli ayollar bo'ladigan bo'lsa, ular ana shu joyga, masjidni ichiga kirib namoz o'qishmaydida, ana shu yerda tushib, nimani niyat qilib olishaveradi. Shu bo'yicha qachon o'sha uzrlar tugagandan keyin g'usul qilib, qolgan amallarni davom ettirib qo'yinglar. Tavof, sa'y, soch oldirishlarni keyin qilib qo'yinglar. Ungacha mana shu hozir Zulhulayfaga borganimizda mana shu joyda niyat qilib olishadi. Tushunarligi. Mabodo yana hozir uzrli emas, u mehmonxonaga borganda bo'lib qoladigan bo'lsa ham, masala shu bo'laveradi. Niyat qilgan bo'lamiz, qolgan amallarini keyinga qoldiramiz. Ayollarga tegishli. Tushunarli. Savollar bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Davom ettirib ketaveramiz. Hozir biz o'sha miqotdan boshlab niyat qilib, ehrom bog'laganimizdan boshlab labbayka ana shu joydan boshlanadi. Erkaklarimiz ovozlarimizni baland qilib aytamiz, ayollarimiz ovozimiz pastdan o'zimiz eshitadigan qilib aytaveramiz. Umra amaliga kirishgan odamni eng afzal zikri bu labbayk allohumma labbayk. Labbayk la sharika laka labbayk innal hamda van ni'mata laka val mulk la sharika lak. Shuni imkon qadar ko'proq aytib ketishlikka o'zimizni harakatimizni qilamiz. Mashinamiz harakatlanganda, to'xtaganda, tushganimizda, chiqqanimizda mana shu joylarda aytaveramiz. Albatta bir 6-7 soat aytib ketishlik imkoni yo'q. Jamoat bo'lib aytishimiz mumkin. И jamoatdan tashqari ham o'zi ham o'zimiz ham aytib ketaveramiz. Tushunarli bo'ldi. Alloh saqlatamiz. Aylanib yuribdan kiramizda, o'rtada erkaklar kirgizib yuboramiz. Bir joyda belgilaymiz o'zimizda, keyin qaytib chiqamiz. O'sha Labbayka Allohummani aytib yuraveramiz, hoji akalar. Mashalloh. Do'l yog'yapti mana. Ey mashalloh, do'lni qarang. Voy mashalloh. Madinai Munavvarani yo'lida do'l yog'yapti. Mashinalar to'xtab oldi yo'lda. Subhanalloh. Katta katta tushishini qarang uni. لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. Mashina sekinlab qoldi. Katta yog' ekanligidan bo'ldi. لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا شريك لك. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, alhamdulillah, ziyoratchilarimiz eson omon Makkai Mukarramaga yetib keloldilar. Inshaalloh hozir joylashamiz mehmonxonalarga hamda umra qilishlikka kirib ketamiz. Hoji onalar baqa yuraveramiz, baqa. لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك. لا شريك لك. Ziyoratchilarimiz umra qilishlikka mana kirib ketyaptilar inshaalloh. Ziyoratchilarimizga haramga boradigan avtobuslarda, yo'llarda tushuntirib berilyapti. Qo'llariga mehmonxonani kartalarini berilgan. Lekin yoshi kattalar, birinchi marta kelayotgan odamlar uchun chiroyli bir tushunarli qilib ko'rsatib berilyapti. Mana soat binosini orqa tomonida bekat. Soat orqasida. Soat tagidan tushib kelamiz. Esdan soatdan soat hamma joyda ko'rinadi. Yo'qolib qolsa ham soatni mo'ljallab kelamiz, tagidan tushib kelib, nariyoqdan bunday boramiz ana. Hammasi. Ana shu avtobuslar hammasi odam olgan kelyapti. Hammasiga chiqaveramiz. Ochirti bilan bizni qo'ygan qaysi biriga bo'lsa, hozir chiqqan joyimizga olib borib tashlaydi. O'sha yerga olib borib tashlaydi. Ba'da olib keladi, menga tushiradi, ba'dan kirib ketamiz. Narigidan chiqamiz, oshirib bilan odam ko'payib ketadi. Ha, ay sariq avtobuslarda hammasiga qizilmi, sariqmi qanaqa bo'lsa ham chiqaveramiz. O'sha joyga olib borib tushiradi, keyin mehmon avtobusiga chiqib olamiz. Xo'pmi? Tushunarli bo'ldimi? Soat tagidan tushib chiqamiz, soatni tagidan. Soat binosini tagidan tushib chiqamiz. Yo'nalishimiz, doimiy yo'nalishimiz shu. Qayerda bo'lsa ham soat ko'rinadi, o'sha yoqqa qarab anavi mehmonni kelaveramiz. Xo'p, ayollarimizni keyin o'rtaga olib olamiz, hali mahram bo'lganlar yoniga olib olamiz. Hozir birinchi kirib xufton namozini o'qib olamiz. Mana shu yerda borishligimiz o'zi bir, kelsa ikki bo'ladi, uch, to'rt, besh, olti, Farg'onaga borib yetti bo'ladi. Endi yaxshisi yurishni endi boshlaymiz. Hali boshlaganimiz o'shancha yurmadi. Ziyoratchilarimiz Safoda ham sayr qilib bo'ldilar. Ziyoratchilarimiz sochlarini oldirsalar, inshaalloh umralarini ham ado qilib olgan bo'ladilar. Kimda kim Ramazon oyida umra qiladigan bo'lsa, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan haj qilinganda savob beriladi degan va'da bor ekan. Mashaalloh. Har bandaga shunday baxtlar nasib qilsin. برحمتك يا ارحم الراحمين. Azizlar, mana ziyoratchilarimiz ham alhamdulillah umralarni ado qilib oldilar. Muborakli bo'lsin endi, hoji akalar. Kallang muborak bo'lsin. Bor aka, xizmatlaringizdan Alloh rozi bo'lsin iloyim. Xursandmisizlar? Kamchiliklar bo'lmadimi qor akam xizmatlarida? Yaxshimi? Yetib olsa eson. Mashalloh. Bitta ham ziyoratchilarimiz yo'qolmasdan hammamiz birgalikda ado qildik, alhamdulillah. Kallar jamoasi deyaptilar-u. Salomat bo'linglar. Ketdi endi opalar, hoji opalar. Do'stlar, mana guvoh bo'ldilaringiz Saudiyadagi ellikboshlarimizni xizmatlariga hamda taomlariga. Bir xil insonlar biz taom uchun emas, mehmonxona uchun emas, biz ibodat uchun deyishadi, xursand bo'lamiz. Shijoatlari baland insonlar, lekin o'sha taom hoji aka yaxshi bo'lsa, mehmonxonalarimiz yaxshi bo'lsa, xotirjam dam olishsa, ibodatlarida ham bir quvvat bo'ladi. Yaxshi yeyishsa, yaxshi ibodat qilishadi. Inshaalloh. Mana o'zimiz o'sha yerlarda juda chiroyli holatlarda umralarni qilib, ellikboshlarimizni xizmatlariga guvoh bo'lib turibsizlar. Mana Farg'ona xalqaro aeroportidagi xizmatlarimizga ham guvoh bo'lishlaringiz mumkin. Hoji akam tinmaydilar. Bag'ri ko'rib man charchab ketaman. Ag'da turganimda ham bir qancha insonlar albatta chiroyli xizmatlar qilib jo'natgan ekansiz. Albatta. Ular yaxshi kayfiyatlarda sizni haqqingizga duolar qilishib, Xudo xohlasa. mazza qilib ibodatlar qilishyapti. Albatta, albatta. Davom etamiz inshaalloh xizmatlarni ham. Inshaalloh. Chetdamiz. Kelayotganlarni ham kutib olib, zamzamlarini qo'llariga olib berib, Albatta, albatta. Yangi ishlar bo'ladi-da u zamzamlarda. Aha. Bir qator terib, chiroyli qilib, yozuvida hammasini o'zini oti bilan topshirilyapti. Qo'llariga berib, ha, Albatta. Xudo xohlasa. Birov birovni olib ketib qo'ymayapti. Ana, inshaalloh. Bu tomonida ham Xudo xohlasa xizmatlarimizda Inshaalloh. Kamchiliklar yo'q inshaalloh. Sog' bo'linglar, kuzatishda davom etinglar Yuksak Travel xizmatlaringizda. Rahmat hammalaringizga.